Sotilayotgan joyimizning fasadini eni 70 metr tashkil qilar ekan. Bunaqa joylar bilasizlar-ku, kamdan kam uchraydi. Yetmaganiga katta yo'lni yuzida joylashgan ekan. Yonma-yon uy qurib tashasanglar ham bo'ladi yoki katta yo'lni yuzida joylashganligi uchun xususiy maktab, bog'cha, klinika, ofis, qanaqadir avtoservis yoki shunga o'xshagan joy qilib qo'ysanglar ham bo'ladi. Bu joyimiz Sergeli tumani, hozirgi Yangi Hayot tumanida joylashgan, Chortoq mahallasida. Bu yoq tomonimizda Indeks bozoridan kevurish, Indeks bozoridan taxminan 1 kilometr masofani tashkil qiladi. Bu yoq tomonimizda bo'lsa betonkaga chiqib ketuverish bo'lyapti. Bu joyimizning hamma hujjatlari joyida, kadastri bor, sotishga tayyor qilib qo'yilgan. Joy egalari tomonidan hamma dokumentlarimiz xususiylashtirilgan ekan. Bu joyimizning o'rtasida bo'lsa, tugallanmagan binoni ko'rishingiz mumkin. Bemalol buzib tashlab, boshqatdan yangi bino qursanglar bo'ladi. Bu joyimiz 12,5 sotig'i tashkil qiladi. Agar nobodo, noturar joy qurmoqchi bo'lsanglar, bu joyimizning ko'chaga qaragan tomonida yana передомовая territoriyasi bor. Taxminan 5-6 metr tashkil qiladi. Servis qilib qo'ygan taqdiringizda mashinalar uchun stoyanka qilib foydalansanglar ham bo'ladi. Bu joyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu joyimizga yoqqan bo'lsa, like bosinglar. Katta maydonga ega, katta yo'lni yuzida joylashgan joy qidirgan do'stinglarga bu videomizni yuborib qo'yinglar.